Poyinda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Marg'ilon do'ppisi. Poyinda qolar Everest cho'qqisi, boshimda tursa Andijon do'ppisi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. O'zbek erkaklarining milliy kiyimlari chifon, yupqa va qiyiqchadan iborat. O'zbek ayollarining milliy bosh kiyimi do'ppi asosan kashtanilzik naqshlari asosida tikiladi.